Assalomu alaykum ustoz, men turmush o'rtog'im bilan Rossiyada ishlayman. Ishlarimiz juda ham yaxshi. Oylik olishimiz bilan pullar biz o'ylagan joyga ishlatilmayapti. Bunga sabab nima? Javob uchun rahmat. Bunga sabab pul taqqoslashni bilmaysizlar, taqsimlashni bilmaysizlar. Pulni maqsadga qarab sarflashni o'ylamagansizlar, ya'ni maqsad qo'yilib, maqsadga qo'yilgan kichik maqsadlar bor. Ya'ni bitta katta maqsad qo'yiladi va kichik maqsadlar o'sha maqsadlarga olib boradigan maqsadlar bo'ladi. Mana shu katta maqsadni qo'ygansizlar, kichik maqsadlarni qo'ymagansizlar. Ya'ni katta maqsad mashina olish bor, uy olish bor, lekin uy olish uchun nima qilish kerak hozir? Ya'ni mana shu oyda misoliga 100 ming, misol deb bu bitta misolga aytibman, 100 ming dollarga uy olmoqchisiz. Qancha vaqtda olmoqchisiz? 1 yildami? 2 yildami? Demak, agar 2 yilda bo'lsa, mana shu 100 ming dollarni 2 yilga bo'lishingiz kerak. Yoki bo'lmasa, mana shu uy olish uchun mana shu oy qancha pul qo'ya olasiz? Ya'ni 100 ming dollarga uy olish uchun mana shu oy qancha pul chiqara olasiz? Keyingi oy qancha chiqara olasiz? Undan keyingichi. Demak, hozirgi mana shu oydan maqsad misoliga sizda 3 ming dollar pul chekiga qo'yib qo'yish mana shu uy uchun. Demak, siz agar 5 ming, 10 ming dollar pul topadigan bo'lsangiz, bilingki 3 ming dollari mana bu uyga ketadi. Ya'ni maqsadni qo'yasiz, mana shu oy men 3 ming dollar shu uyga qo'yaman. Keyin sizdan odamlar pul so'rab kelishi mumkin. Berib turing deb yoki boshqa yordam so'raydiganlar kelishi mumkin. Siz ongingizda bitta narsa bo'lishi kerak. Siz bu oy agar 5 ming dollar pul topsangiz, shuni 3 ming dollarni olmoqchi bo'lgan uyingizga qo'yishingiz kerak bo'lsa, demak sizning oyligingiz bor yo'g'i 2 ming dollar. Chunki 3 ming dollar uni joyi bor, bo'ldi. Uni unuting. Ya'ni u pulni unuting. Tushunyapsizmi? Sizning oyligingiz 2 ming dollar. Va mana shu 2 ming dollarga siz hayot kechirishingiz kerak. Sizdan yordam so'raganlarga ham mana shu 2 ming dollarni ichidan yordam berishingiz mumkin. Ana 3 ming dollardan emas. Shunda siz maqsadingizga yetib bora olasiz. Aks holda maqsad maqsadligicha qolib ketaveradi, orzu orzuligicha qolib ketaveradi. Sizdagi mana bu kichkina oylik maqsadlar puchga chiqib ketaveradi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bu yerda aniq harakatlar qilinishi kerak. Shunda maqsadga yetib boriladi.